Ben şu pichonni olib tiqitlashayman. Amirxonni ko'rsatuvda yaqinda chiqdi, ochiqchasiga gaplashamiz. U ham bangalab ketdi. Zo'r o'zim oqlashimga qaysi turmanda imkoniyat bo'ldi. Menda shu. Men hali uylanmagansan, ha? Yo'q, uylanmayman. Ertaga uylanish uchun bugun urfga kirgan qizlarni otasi chaqiryapti-da, chaqirsa kimligini bilsa uylanmaysan, yoki bo'lsa ertaga endi mana shu bolani olib chiqib hozir aqllilik qildi bu ish emas, bu real hayot-ku. Yo'q, endi men aytmoqchiman, agar uyaladigan bo'lishsa berishmasin qiz degan. 20 yoshimda otam vafot etganlar. 20 yoshdan keyin o'zim onam bilan yashayman. O'zimni aravamni o'zim tortishga o'rgangan, bozorlarda narsa sotganman. Chunki bugun u narsani qilgan odamga masalan men qizim bermasdi, xafa bo'lmagan. Yana bitta qiz bilan ishtirokida shu ish bo'lganda, ya'ni Shohoshmi, Komoshmi degan qiz bor edi. O'sha Shohosh deydilar. Bu narsa oti o'zgargandi-ku uni. Komosh yana nima edi? Maqoshmidi, Qoshoqchidi? Doktor gapirdimmi? Sahoy nima? Tokosh dedi. Hozir nima dedi? Xullas, to'g'rimi? Men bitta xato uchun bermasmidingiz qizingizni? Misol uchun, yaxshi, mana hozir menga qara, menga bitta skeptr qizingizni kimga berding desa, ana ot tegida meni taniydilar, menga sholimga javob bering, Amir Temurga deganlarga bittasi bordi o'shaning ichida. O'shanga berding desam hozir sen ham bermas. Yo, lekin sen soppa sosan olsan. Oxirgi rolik. Yaxshi prikol. 100 mingdan oshib prosmotr. Yaxshi prikol. Mayli 100 mingdan oshib. Lekin u qizning hayoti senga qiziq emas. O'zi xohlab chiqyapti-ku, men hech kim majburlamayman. Agar hozir senga birov o'zi xohlab ketdi oyoqqa desa, nima qilasan? Maqsad o'zi rejissyorlarda ham. Nima bo'lgan? Pastel bo'lgan qiz bilan misol uchun gaplashgandan keyin, "Первый диван, потом экран" degan bir qonuni bor. Kino. Men ko'p shu biznesni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Hop, pastel bo'ldimi deb shu hamma qizlar 90% shunaqa. To'g'ri gapir faqat. Ertaga o'zingga balo bo'lmas, jasmiy anu emasmi? Endi qarang, xo'p, bizga to'g'ri jazo deyapsiz. Lekin qonun hammaga birdek ishlash kerak-da. Ichki ishlar xodimlarini tirik bugungi bizning asrimizda yashayotgan insonlarni haqoratlab tashlagan odamlar ham hech qanaqa jazo olgan yo'q. O'zingiz ham bilasiz kim haqida aytayotganmiz. Mashhur bir xalqqa e'tirofidagi bo'lgan san'atkorlarimiz kerak bo'lsa haqoratlab tashlash. Bilmas ekanman. Yulduz Usmonova bilmaysiz. Lekin Umid, bugun siz Yulduz Usmonova bilan bitta uyda yashamaysiz-ku, bilmaysiz-ku. Men ham bilmayman de. Qanaqadir jazo bo'lgandir, ya'ni. Ko'rsatilmadi ommaga-da shunday. Odamlar ko'rganiga ishonadigan bo'lib qolganda. Gadoyga ham ishlash kerak. Ham juda katta odamga ishlash kerak. Sani 1000 dollaring 1 tin, xafa bo'lma ukam. O'ningga kerak emas u. Assalomu alaykum, hamkorimiz Lapiyola restorani. Buni tanlayotganlar o'zingiz uchun bilib qo'ying. Bu o'zini hurmat qilganlar keladigan restoran Lapiyola. Assalomu alaykum. Chotki TV kanali yakka-yakka loyihasi yana efirda. Bugungi qahramonimiz hammanglar bilgan, hammanglar tanigan, balkim kimdir tanimayman, ko'rmayman deyishi mumkin, lekin ko'rgan bilgan. Chunki bular isboti sizlar tomonidan kelgan savollar bo'ladi. Suhbatdoshimiz Umid Uz suhbat olayotgan faslimiz bu kuz. Voy, yuqib qolar ekan. Kayfiyatli yuz. Yuqib qolar ekan. Assalomu alaykum muxlislaringiz va bizning muxlislarimizni ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum azizlar, barcha. Qaysi bir kameraga farqi yo'q, liboyga gapiraver. Assalomu alaykum azizlar, barchalarga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Taklif uchun rahmat, aka. Ta'rif uchun alohida rahmat. Xullas, chotki TV'ga omad, aka. Mana shu pichonni olib tiqib tashlayman hozir. Deydiganlar bo'ladi. Sizga ham, menga ham. Sababi ba'zi birda xush, ba'zi birda noxush qilgan intervyuimizdan yoki sizni qilgan live-laringizdan-da. Shuning uchun to'g'ri tushunasiz, bugun beriladigan savollarimiz biroz intriga bo'lishi mumkin, biroz hazilomuz bo'lishi mumkin, biroz qat'iy bo'lishi mumkin. Maqsadimiz faqat shaffoflik va ochiq-oydin savollarga javob olish. Undan avval bir narsa aytib qo'yamiz, bizning temir qoidamiz bor, Umid. Intervyu olib bo'lingandan keyin anons chiqadimi, intervyu o'zi chiqadimi? Aka, mana bu joyini kesib tashlang, mana bu joyini olib tashlang desiz, bu iltimosingizni qabul qila olmaymiz. Agar ma'qul bo'lsa, bizning intervyu kesilmaydi. Oldindan bu kelishuvda jonli. Xo'p, siz qo'l qo'yish. Xo'p, xo'p, harakat qilamiz, aynan kesilmaydigan, shtobi o'zimizni noto'g'ri ko'rsatmaydigan narsa qilish kerak. Men seni san deb murojaat qilayapman, siz debmi? San deb gapiraveraman, 30 yoshingiz katta. Xo'p, Umid, rahmat. Men Umid Uz'ni intervyularini kuzatganimda bir narsani ko'rdim. Seni bergan intervyularingdan asosiy maqsad tanilish maqsad bo'lgan ekan. O'zi bir marta intervyu berganman. Yo, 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 nega? Eng oxirgisi 2 oy oldin, undan oldingi 8 oy oldin, undan oldingi 2 yil oldin qo'yilgan intervyu. Suhbatlar bo'lgan. Xullas, Umid, men o'sha rasmni qo'yib o'rganib chiqqan asosimda keltirib gapiraman. Rasm qo'yganimda juda ham ko'p savol shunaqa keldiki, kim savol yo'llangib qo'ygansiz-da, to'g'ri? Kim bu, kim bu degan savollar ko'p bo'ldi. Endi bittadan ikkita savol beraman hozir. Nimaga? Kim bu, kim bu degan savollarga javob berishingizni so'rayman. O'zing kimsan haqiqatan hayotda, Instagramda, umuman ijodda. Ikkinchisi, tanilish oliy maqsad deyilgan ekan. Bugun qaysidir ma'noda tanildi. To'xtaymizmi, yo'qmi? Yo'q. Maqsad hali yana bormi tanilish? Mana shu ikkita savolga bittada. Dva vadno. Kim bu degan, endi kim bu deb
yozadiganlar ikki xil turga kiradi. Bir xillari rostdan tanimaydi. Bir xillari tanib turib, bir mensimagan ohangda kim bu o'zi deb gapiradi-da. Ikki xil menimcha toifaga kiradi. Endi menimcha ularga bitta to'g'ri nomdan ijod qilganmiz, nimadirlar bilan tanilganmiz, lekin mana shu karantin qoidalarini buzganimizdan keyin endi tanimayman degan odam bo'lish mumkin emas-da. Ochiqcha gapiraman bu narsani, o'zingizdan. Chunki u juda katta hayp bo'lib ishladi. Biz xohlamagandik, biz xohlab qolmaganmiz. Hozir ko'pchilik mana PR-ga berilib ketdi shu narsadan keyin. Hamma narsaga tayyor odamlarni ham ko'ramiz PR uchun. Lekin o'sha narsani eslatganingizdan keyin tanimadim deyish mumkin emas-da. Endi uni ham tanimadim desa, u bilmadim, yo endi tug'ilgan bo'lish kerak, yo umumi O'zbekistonda yashamagan odam desangiz ham, u chunki men o'zim bilaman, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistonlardan juda ko'p yozishdi. Boshqa shahardagi o'zbeklarimiz ham ko'rishdi, chunki hozir internetda hech kim yop qo'ya olmaydi. Shuning uchun o'sha narsani eslatganingizdan ham tanimadim desa, demak u bilmadim, u odam mazgina aqli bilan bog'liq muammosi bor yokida u xotira bilan bog'liq muammosi bo'lsa kerak. Agar u bo'lmaganda ham tanimasligi mumkin. Xo'p, maqsad tanilishi edi, tanilindi bugun kunda, odamni tanibdi. To'xtaydimi endi umidmi yoki? To'g'risi menda rostdan shunaqa bo'lgan. Tanilish, faqat bir o'zim mashhur bo'lishni xohlaganman. Boshida shu bu narsadan pul ishlashni o'ylamaganman. Shu birinchi 2015-yil Telegram tarmog'i orqali zapslarim, ghostlarim tarqalishni boshlagan. O'zim sherlar yozib, eslatvor shu ghostlaringni. Şa ona so'kmagan, otasi so'kmagan, akasi urmagan, bemahalda yurmagan, qo'l ishlashib turmagan, noutbuk ko'rmagan, internetni bilmagan, adno Facebook, Twitter, WeChat, Viber, agent, pochta, mamboga kirmagan, Skype'da ko'rishmagan, qizlar bilan so'kishmagan, bir marta ham o'pishmagan, WhatsApp'da o'tirmagan, nervini quturmagan, Telegram'da oqlanmagan, Instagram'da tarqalmagan qizlar bormi degan bitta golos o'zim yozib chiqardim. U payt Telegram kanali yo'q edi, gruppalar kistadan oshmasdi. 2015-yil endi WhatsApp yopilib, Telegram ochilib rivojlanayotgan payt o'zim lichkamdan tarqalib ketgan, o'sha o'zim manaqamdan profilimdan ishoning, endi kimga rozi kimga yolg'on, kuniga kamida 50 ta 100 ta SMS kelardi. Rostdan shunaqa, kim nima deydi, men lichkam ko'rsataman, oxiri ham yo'q edi, manaqa tushirardim. O'sha payt to'g'risi endi bir xildagi oddiy tuyular bu narsa, men qanaqadir anu yulduzli nashidasini shu mayli Telegram orqali bo'lsa ham, bir g'oyibona bo'lsa ham sezganman, rostdan bo'lgan shu narsa. Hozir sen berayotgan javoblaringni men ko'rganman, eshitganman bu savollarga javobni. Xo'p. Hozir qaraganda mashhur bo'lish o'sha ikkinchi savolingizga sal javob ola olmadingiz. Endi gapirmoqchiman. Yo'q, demoqchimanki, bo'ldi, yo'q, u javob tushundim. Mashhur bo'lishni xohlagan odam bugun mashhur bo'lishga erishdi. Endi to'xtaydimi, to'xtamaydimi deganda qaysi bir ma'noda aytamanki, uyalish bo'qotgan ishlarda. Nimaga buni aytaman, asoslab beraman. O'sha qaysidir kanalda bu masala gaplashilgan, televizion kanalda-da. U mashi aynan mana shu hozirga aytilgan sher deymiz ham, to'rtlik aytilayotganini qo'yib berishganmi yoki eslashganda men ko'rganman, umid manaqa o'tirganda uyalib shu yerda. Xijolat bo'lib o'tirdi-da. Bu o'zini darajasidanmi yo qilgan ishidan uyalganmi, o'sha televideniyadagi kanalda suhbat bo'lgan blogerlar bilan bir narsalar bilan bo'lgan suhbat bo'lgan. Siz parvizni ko'rsatuvni aytasiz. Menimcha shu edi. Nima edi? Shu ko'rsatuv bo'lgan, ha, o'sha paytda. Ishtirokchi etgan odam balki bilmayotman, bilmasligim to'g'ri holat, bu men sizga emas o'rtoqlar. Amirxonni ko'rsatuvda yaqinda chiqdi, ochiqchasi gaplashamiz. U ham bangalab ketdi. Zo'r o'zim oqlashimga qaysi turmadi imkoniyat bo'ldi. Lekin uyalib o'tirdi. Endi o'shanga aytaman, demak, uyalishni boshladingsan bu narsadan. Yo'q, odamlarning orasida to'g'risini aytaman, sal o'sha qilgan ishim nimadir, agar xalq ichida o'tirib o'zim ham o'tirsam qanaqadir uyalaman, bilmayman nimaga. Odam qilgan ishidan uyalsa u ish qilmaslik kerak-ku. Yo'q, endi qanaqa tushunsa, bitta o'zi ko'rib fikr bildirib ha-ha yo bu yoq qilsa mayli, lekin o'zimni ham o'tkazib qo'yib o'sha narsani hammani oldida qo'yib bersa-da kulgim kelib qanaqadir uyalish ham balki bo'lishi mumkin. Men hali uylanmagansan-a? Yo'q, uylanmayman. Ertaga uylanish uchun bugun urfga kirgan qizlarni otasi chaqiryapti-da, chaqirsa kimligini bilsa uyalmaysanmi? Yoki o'sa ertaga xotin olgandan keyin farzandli bo'lasan-da. Men hozir sen nazdingda yoki tomoshabin aytdim. Mana shu bolani olib chiqib hozir aqllilik qildi deb o'ylash emas, bu real hayot-ku. Sochin ertaminni farzandli bo'lasan, boshqa bo'lasan, bunday qarassa adasi bunaqa yuribdi. Ertaga uydan ishga chiqib ketayotganda mana shunaqa live narsalar qilgani ketayotganini bilishi yoki bundan boshqa ham tirichilik bormi o'zi? Faqat mana shu narsami? Yo'q, hozirgi kunda mana ko'pchilik bekorchimiz ham bir nimalar deyishdi, lekin bilishmaydi-ku men hayotni nima ish qilaman. Bormi, davay bilaylik. Balki mashina olib sotarman, balki bu ishni ham qilib ko'rdim. Aynan mashina bilaman, shug'ullandim, yomon bo'lmadi, xudoga shukur. Va hozirgi kunda fast food ochdim. Ko'pchiligi sir emas, juda ko'pchilik bilibdi, bilmaganlar uchun aytmoqchiman. Fast food hozir ikkita filiali ochildi Yunusobodda va Yunusoboddan o'tgandan keyin o'sha yerda ochdik.
Hozircha Hasanboy kuroviga ketmasdan o'sha yerda ochildi. U yerda ham yaxshi ketyapti. Endi balki kelajakda blogerlik shunchaki menga hobby bo'lib qolishi ham mumkin. Bu fast foodlar ochilishi ham mana shu Instagram orqasidan, smisli YouTube'lar mash qilinayotgan live'lar qilinayotgan internet orqasidan foydadan demak. Shundanmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Bitta do'stim bilan, yaqinim bilan sherikchilikda ochganmiz. Men uni sir tutmayman. Demak 100 ming so'm bo'lsa, 50 ming so'm, 50 ming so'm o'tashgan. Xo'p, buni tushundik, xo'p. Boshqa biznes ham qo'yaman demoqchiman. Tushundim. Endi boyga temaga qaytamiz. Bugun biznes ochilibdi, bugun faoliyat yuritilyapti, bugun pul topilyapti. Ertaga sovchilikka borgandan keyin bo'ladigan savolimiz ochiq qolyapti. Uyalasanmi? Ochiq aytaver. Men bir zum qolganingda o'ylaydigan narsani aytgan menga hozir. Yo'q, endi men aytmoqchiman. Agar uyaladigan bo'lishsa berishmasin qiz degan. Men yalinib nimadir qilmayman chunki men hayotimda bitta qizni juda qattiq sevib uylarigacha borib to'polonlar qilganman. 2012-yildan 2015-yilgacha davom etgan u sevgi. O'sha 5 yil gaplashgan, i meni pastga urib berishmagan. Chunki u payt fotograf bo'lib ishlardim to'yxonada. To'g'risini aytaman, men juda ko'p yillar mobaynida shu fotoda shug'ullanganman. Men umuman olganda 20 yoshimda otam vafot etganlar. 20 yoshdan keyin o'zim onam bilan yashayman. O'zimni, aravamni o'zim tortishga o'rgangan, bozorlarda narsa sotganman. Juda qiynalgan paytlarim bo'lgan. Men endi buning rahmini keltirish niyatim yo'q, men naqa qilganman. Hozir moda bo'lganda ko'z yosh to'kib, hamma yig'lab beradi. Endi bilmadim, menda unaqa yig'i kelmayapti-yu, lekin men juda qiynalgan. Bozorlarda boddaning hamma narsa sotdim. Adamlar nima ish qilganlar? Adam anaqaga boshliq bo'lib ishlaganlar boshida. Hozir Kadish va ipodrom yo'nalishi bor, ya'ni nima deydi? Bozor. Yo, bozor emas. Qanaqa tushuntirsa bo'ladi? Taksiparkda xo'jayin bo'lib ishlagan. Shu yo'nalishi brigadir deydimi? Nima deydi? Shu yo'nalishni yo'lga qo'yib, o'sha marshrutkalarni yurishiga qarab, o'sha shunaqa bo'lganlar, keyin ozgina kasal bo'lganlar, mazalari bo'lmagan, ozgina serioz pechin degan kasal bor. O'sha narsa keyin fermamiz bo'lgan. O'zimiz o'sha ferma bilan shug'ullanardik. Mollarga qaraganman, qo'ylarga qaraganman. Qaraqanaqa mazza. Adam balojada rahbar bo'lganlar, fermalari bo'lganda ertaga vaqt o'tgandan keyin boshlovchi uchun yosh ahamiyati yo'q-da. Men boshlovchi bo'lib turib, balkim o'g'ling qanaqa tadbirkormi, kimdir bo'lsa, men uni suhbatga adin kim bo'lgan desam, bachkanachilarning boshlig'i bo'lganlar deyish mumkin-da. Bugungi qarashda hozir yosh kattalar 30 dan keyingilar bachkana deb qaraytsangiz. Lekin men yana bir narsani aytib o'taman shu o'rinda. Yaxshi taraflaringdan oldin, yaxshi taraflaringdan oldin seni o'g'lingda so'rashganda o'g'ling nima deyishini xohlaysan? Facebookchimi, internetchimi, livechimi yoki blogermi? Bloger. Bloger deb eslashni xohlaysan? Bloger deyishinda shu o'zini vaqtida qanaqadir kichkina miqdorda bo'lsa ham mashhurligi, qanaqadir o'zini davrini qaysidir ma'noda kerakli insoni bo'lgan deb o'ylashini hisoblayman va agar men to'g'ri tanimasligi mumkin emas, masalan, uchun aytganingizda sovchiligi borganda, menimcha bir 99% odam baribir taniydi-da, biladi, teng bo'lib mana bu ishimizdan keyin biladi. Endi men gaplashishga, tushuntirishga harakat qilaman, agar u qizlar rostdan ko'nglim bo'lsa nimadir, chunki sovchiligi borganda ham balki adasi bilmaysan, o'zing bilmaysan, qiz bilmaysan. Agar yo'q deysa, men zo'rligim yo'q, agar shuni bilib turib, qizga ham tushuntiraman, mana mana qanaqa umid hozir ichasan. Yo'q desanglar, uzr, sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Xo'p, ichasan hozir. Hozir 20 etdi. 20 yilga chiqib uylangin desam hayron bo'lasanmi hozir? Nega degan savol tug'iladi. Nega? Ani oti tegidagi holat sal narroq ketadi-da, chunki bugun u narsani qilgan odamga masalan men qizim bermasdi, xafa bo'lmagan. Yana bitta qiz bilan ishtirokida shu ish bo'lganda, ya'ni Shohoshmi, Komoshmi degan qiz bor edi. O'sha Shohosh deydi. Bu narsa oti o'zgargandi-da uni. Komosh yana nima edi? Maqoshmidi, Qoshoqmidi? Har xil. Noto'g'ri gapirdimmi? Unaqa. Yo, noto'g'ri gapirdimmi? Sohat nima? To'qosh dedi. Hozi nima dedi? Xullas, to'g'rimi? Yo, bor-ku bu variant. Umid mana to'g'ri tushun. Makoloxon, Komola. To'g'risidan Ser oti ismli qizdi. Ser, o'shancha otni oldiga borganda. Ser ot bo'lganiga o'xshaydi. Xo'p, endi qara, men bir narsa aytmoqchiman senga, qara. Umid. Xo'p. Bitta narsa aytmoqchiman senga. Men bitta roligini ko'rdim-da. Nima bitta xato uchun bermasmidingiz qizingizni? Masalan, chun yaxshi, mana hozir menga gapirish. Menga bitta skip turib qizingizni kimga berding desa, ana ot tegida meni taniydilar, menga sholimga javob bering, Amir Temurga deganlarga bittasi bor o'shaning ichida. O'shanga berdim desam, hozir san ham bermasding. San ham o'zingni hurmat qiladigan bo'lasan, chunki men nima g'oyaviy narsalarni ham ko'rganimcha aytaman. San ham hurmat qilaman men qaysidir ma'noda, qaysidir narsalarga. Shunga xos kelyapti savolim. Qara, bitta roligini ko'rdim men. Bitta qizga aytsang-ki, nima qilyapsan? O'sha Komoshmi, Maqoshchi sherigi, pamoymi? Nima qilsan? Umidaga ko'rmayapsizmi? Chiroyliman-da, chiroyli ham bir kasallik deyapti-da. Sen aytyapsanki, cho'tki chiqib ketgansan bu yerdan. Gap bo'lishi mumkin emas. Yo, lekin sen sopa solsan deyapsan. Oxirgi rolik. Yaxshi prikol. Yaxshi prikol. Mayli 100 mingdan oshib. Lekin u qizning hayoti senga qiziq emasmi?
o'shanga o'xshagan roliklaring bor, u qizning hayoti ham rasvoga kelib qolishi mumkin deb o'ylamaysanmi? O'zi xohlab chiqyapti-ku. Yo, o'zi xohlab. Yo'q, ayqar xos senga birov o'zi xohlab ketdi oyoqqa desa. Nima qilasan? O'zi xohlovdi bordim deysan, masalan, buni to'g'ri. Sen undan yoshing katta. Ha, qara, to'xtasang ham o'rs qiz olib chiqaylik, o'zbekcha tushunmaydi deyishing mumkin. Misol uchun-da, yoki bo'lmasam prikol chiroyli, men inkor qilmayman. Bundan battar uyatli narsalar bo'yapti, undan ko'ra yaxshiroq narsa. O'sha ko'chada hammani oldi pardoz qilishdan qaytarish qaysidir ma'noda maqsad shunga ham kelib qoladi. Men o'zim shunday qilib o'yladim-da. Men faqat yomon tarafini ko'rolmayman-da. Ko'chada hozir odamlar o'tirib, avtobusda ketyapti, yosh katta odam joy berishni arayotib tursa, o'tirib, lavani ham bo'yib ketyapti yoki taksiga o'tiradi, taksida bo'yanadi uy dolga. A taksischi begana-ku yerki. Shuni oldi ham bo'yinglar. O'shunaqalar oshmalaring qizlar degan ma'noda berding. Rasmga tushyapti. Hozir hamma yerda rasmga tushadigan bo'lib ketdi. U undan battarroqligi seni oqlamaydi. Ya'ni demoqchi bo'lgan o'zi xolab chiqyapti-yu, o'zi xolab chiqayotganlar patpischi ko'paydi, patpischi ko'payadi, suv ichilarga ham yib ketsin bo'ladi. U qiz o'tirib qolsa nima bo'ladi? Patpischi 1000 yontadi, misol uchun er yo'q. Er bo'lmagandan keyin nima qilar? Kechirasan, men qizlar meni yomon ko'rib qoladi, yaxshi ko'rib qoladi, ikkinchi darajali. U pardoz uchun, u go'zallik uchun, u kiyinish kiyimlar uchun boshqa narsadan suv ichib ko'payadi-da. Shu boyi ketayotgan boshqa narsani suv ichib. O'shunaqa bo'lishiga san ham kichkina o'zing sababchi bo'lsan. Chunki bilaman, men bitta narsani aytaman, o'rtalik hech qanaqa paxta maqta emas. Bu bola meni Instagramda odam ko'paytirish uchun foyda bermagan hali. Mashin turidan keyin balkim okamga yordam berarman. Dir, demasa ham, lekin zararini ham tegyapti, ukam xafa bo'lmagan. Zararini o'zing bilasan bu narsani ham. Chunki men yaxshilab kuzatganimda galdan galgisiga, galdan galgisiga yaxshilashib boryapti. Ya'ni men yaxshi taraflarni ko'p ko'ryapman qotgan roliklar endi. Balkim yomon taraf bordir, maqsading boshqachadir sani. Yoki yomon taraf bilan ko'raman degan yomon taraf bilan men ko'rishim mumkin. Umidsan to'g'ri tushunga. O'sha qizni taqdiri o'sha narsa olayotganda o'yladingmi, o'ylamadingmi? Qachon video chiqqandan keyin? Yo'q, endi qarang. U qiz o'zi O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida o'qiydi, 2-3 bosqich talabasi. To'ylarda Hofiz Ali ham qiladi. Men tanishim. Qaysi turman dedi, o'zi menga murojaat qilgan. O'tirichilik, mavsumikorchilik. Roliklaringiz bo'lsa, olib chiqing deb o'zi murojaat qilgan. Bugungi kunda aka singil deymiz, misol uchun qiz bilan hech qanaqa bir ortiqchani qilmaganman. Har xil ish endi. Maqsad, u qizda maqsad nima bo'lgan? U qizda maqsad podpischi ko'paytirish, ko'tarilish bo'lgan. Endi baribir sal bo'lsa ham buni tan olish kerak. Oke, oldin show biznesi o'zi qanaqa bo'lgan? Mana siz necha yillik show biznes odamisiz-da? Biz endi chiqayotgan odammiz. Maqsad o'zi rejissyorlarda ham nima bo'lgan? Pastel bo'lgan qiz bilan misol uchun gaplashgandan keyin anu hamma rejissyorlardami? Первый диван, потом экран degan bir qonuni bor kino. Buni tan olish kerak. Okay, men nechta kostyum yurganman shu anaqaga kelgunimcha. Bugungi kunda mana seriallarga, kinolarga taklif qilishyapti. Nimaga? U shu uje bizadan endi qanaqadir foyda borki taklif qilishyapti, deyman shunaqa. Bu bilan nima demoqchiman? Hozirgi kunda endi blogerlarga ham misol uchun qizlar yozadigan bo'lishgan, deyman. Meni ham olib chiqing. Soch talanti bordir. Ili rejissyorga borsa shunaqa predlojeniya berayotgandir. Balki pul so'rayotgandir. Biz ulardan pul so'ramaymiz misol uchun. Xo'p, men qara bugungi kunda hamma rejissyorlar hamma demayman. Hamma emas, xo'p. Bugungi kunda serialda o'ynayotgan qizlarimiz deyarli hammasi Cheris Pastel degan fikr kelishimiz mumkin bugun. Shunaqa do'stsan hozir. Men aka o'zim serial ichida ham yurdim. Ko'rganmisiz, bir 2-3 ta seriallarda chiqdim. I kelgan men ko'p bunaqa shu biznesni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Xo'p, pastel bo'ldimi demayman, shu hamma qizlar 90% shunaqa. Xo'p, 90% qizlar shunaqa ekan. Sen serialda chiqding do'stlar, nechta odam pastelga bording? Men hozir rejissyorlar chaqiryapti deydi. Ko'rmasman-ku. Sen serialga chiqdingmi? Ha. Hamma serialga chiqayotgan qizlar 90% do'stlar. Sen 10% qolib ketyapsan, erkak kishilar seni ham pastel chaqirish. Ayol rejissyorlarimiz ham bor, Umid. Demak, ayol rejissyorlar hali meni chaqirgani yo'q. Kino filmlar. Erkak rejissyorlar, erkak aktyorlarni chiqmagan, tanilmagan aktyor chaqirsa, ular bilan qanaqa pastelni o'rnini to'ldiradi? Pastellikni. Unisini bilmadim. Endi ularniki. Ularni nima chaqiradi? Demak, soqqaga. Demak, soqqa berib chiqqansan. Qizlar uchun soqqa? Yo'q, pastel. Qizlar uchun pastel deding. Qizlar uchun soqqa ham pastel ham. Birinchi, endi qizga qaraydi, videoga. Mundoq ko'radi. Pastellikmi, soqqalikmi? He, mundoq qaraydi. Taqo bo'lsa bo'ladi. Xo'p, bollacha. Bolla pul. Sen pul to'lab chiqding? Yo'q. Men o'sha chunki ozgina bo'lsa ham litsiya olganman, i u serialga mendan ham foyda bor. Men endi yorib boraman, Ulug'bek Qodirovman demoqchi emasman. Nu, zamon blogerlarni talab qilyapti. Zamon shuni talab qilyaptiki, ozgina aralash, quralash qilib, blogerlardan ham sal Instagram zvezdalardan ham qizlardan ham sekin olib, ulardan pul ham so'ranmaydi, pul ham berilmaydi. Xo'p, saytingga hozir reklama qilib. Shuni, profilni odam sonini o'stirish uchun harakat qildim do'stlar. Shuni xolab keldi u qiz do'stlar, to'g'rimi? Demak, sen qiladigan roliklaring shunaqa effekt berar ekan. O'rtoqlar, mana hammangiz ko'rib turibsizlar, yangi yilgacha umiddan ozman va'da olmoqchiman. Mana profilimda odam qanaqa o'zgarar ekan. Rolik qila olasanmi men bilan? Odam o'zgartirib ishingni ko'rsata olasanmi?
Agar siz rolikni yorib-yuborsangiz, agar qiziqtirsa. Yechmayman. Yo. Men aytib qo'yaman, men yechmayman. Yolg'onda kim PR'ga ishlash yomon ko'raman. Prinsipim shu. Ko'rganmi, ko'rdingizmi? Yo, men aytib qo'yaman, odamlar hozir ko'ryapman-da, kalta yubkada tursugini ko'rsatgan yoki boshqa qilgan qizlarimiz, bolalarimiz juda ham zapadlo bo'lgan narsalarni qilishyapti-da, mana shu podpischik uchun. Men emaillar berilib turibdi. Menga Instagramda odamim ko'payishini sani ishini isbot qilish uchun so'rayapman. Atak menga xalq orasida odamni muxlislik qilsa va unga kimlargadir mani intervyumdan yoki biron bir o'ynagan narsani boy qilgan roligini aytdim, foydasi ham bordim. Shunaqa foyda deyishni tarafdoriman. Qani jiddiy bir rolik qilib san shunaqa imkoniyating borligini isbot qilib bera olasan, xalq oldi va'da bera olasan yangi yilgacha. Bo'ldi, yo, men million qo'raman odamingizni. Yo, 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 nimadir 10 mingta bo'lsa ham ko'payishiga. Qo'ldan kelgancha siz bilan yaxshi bitta narsa olib ko'ramiz. Albatta siz ham yordam berasiz g'oya jihatdan. Siz birgalashib. Chunki yangi yilgacha va'da berdi Umid mana shu yigitimiz. Agarda menga hech bo'lmaganda 10 mingtagacha ta'sir qila olmasa, siz ham qiziq bo'lishingiz kerak-da odamlarga. Xo'p, sen sen rol nima qiziq? Ko'chada ko'rsam men qiziq achirib o'tib ketardim-ku. Qarang, Komolani o'sha payt Amir Temur voqeasidan keyin 600 mingta odami bor edi-da. O'shandan keyin ishoning 650 ming 1 million bo'lardi agar olib qo'yishmaganda. Xo'p, demak men bilan boshqacha kelishamiz. Billa hamkorlik deb turasiz. Qilamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana kelishdik. Sizga ham menga ham foydasi bo'ladi bu narsa. Kelishdik. Sizga qancha bo'lsa ham odam o'tadi, lekin men aniq bitta garantiya bera olmayman. Bo'ldi. Xo'p, tushundim. Bundan 20-30 yildan keyin Umid o'zini qanaqa tasavvur qiladi? Mana shu holatdami, dars shunaqami yoki tugatadimi faoliyatni? Xuddi shu formatda. Hozir endi qarang. Internet rivojlanmoqdiki, internet bundan ham rivojlanadi va bizani kasbimiz ham, biz tanlagan yo'limiz ham faqat rivojlanadi. Internet va bir 5 yilcha yana bu narsa trendda bo'lsa kerak, internet, blogger. Chunki hamma narsaning davri bor, o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz, san'atkorlar ham kerak bo'lsa, hozir blogerlar bilan ham fikr bo'lib, qaysidir ashulasini trend qilish uchun meni ham juda ko'pchilik chaqirishadi. Men mana shularga bir nima challenge olaylik, mana qilaylik deb, misol uchun kimligini aytmayman. Bu degani hozir aynan blogerlarning davri keldi. Men Tamzani ko'rsatuvni yaxshilab ko'rmagan ekansan, temani boshlamagan edi. Kim bo'lsa bittasi aytsa kimligini aytmayman deya olmaysan, bizda shunaqa shart bor. Ya, ko'rgansan, ko'rdim, kuzatdim hozir. Bizda hamma narsa ochiq-oydin gapiriladi-da. Bitta bo'lsa ham aytdi, kim aytgan? Ha, hozir. Kim aytgan? Temani boshlading. Kim bo'lsa ham aytdimi senga shu narsani, ayt kimligini. Falonchi deb. Yolg'on gapirmayapsan-ku, to'g'rimi? Mana xalqqa yuziga chiqib gapiryapsan. O'sha odam ham ko'rsin mayli. Aytgansan, o'zi zapadlomi? Sen olding kelib uyalmagan, kimligini aytishingga uyaladim endi. Kim aytgan senga? Kedi va ishlaylik deb. Men to'g'risini aytaman, Jasmin. To'g'ri gapir faqat. Ertaga o'zingga balo bo'lmas, jasmiy anu emasmi? Yo'q, yo'q. O'shani to'g'irlab ketdi. Haq siros. Boshqasi bilan. Jasmiy senga. Tu bilasan-a, o'shani ketib qoladi odamlar. Trans adashtirib yubordingiz. O'shani to'g'irlab, mana emas, sen to'g'irlab qo'ydingmi? Jasmiy Singer. Xonanda. Xonanda, kaverapda g'olib bo'lgan ijodlarini hurmat qilaman, yaxshi qiz. O'zlariga yarashadi qo'shuvlari. O'zimga bitta qo'shuv yoqdi va o'shani istoriya qilib o'zimga qo'yganimdan keyin prodyuserlarimi, shu shu guruhga xullas asoschisi chaqirdilar. Shu bitta qanaqadir challenge uchun nimadir o'ylaydi, shu qo'shig'i yanada internetda bangillatish uchun dedilar. Bu shu tushundim. Xo'p, Umid. Bugungi kunda erishilgan daraja yoshlar orasida bu darajada qanaqadir ma'noda internetda uchinchi odam erisha olmayotgan daraja nom bu. Umid Uz degan nom qilinayotgan ishlar biladi, taniydi. Kimni tanimaydi ham bunga aybimiz yo'q, bizani ham, sani ham, ularni ham. Internetdan bilaylik. Bugungi darajagacha erishilgan holat Umidniki omadmi, baxtmi, mehnatmi, sabrmi? Qaysi biri? Shuning ichiga yana bitta fraza qo'shsam bo'ladi. Mehnat va onamni duolari. Chunki onam hayotimda katta ahamiyatga ega inson, onam shu mash bo'lgan ishda to'g'ri PR ushadi, tanildi, ko'chada ko'pchilik tanibdi, rasmga tushdi, Xudoga ming bor shukr. Endi lekin onam siqilganlarini orasida bir tinda hammasi. Nimadan siqildilar ona? Shu mashin. Yo'q, yo'q, ot to'xtab tur, unga chamchi. Qiyam biror narsani qo'y o'g'lim, men bir xato qilsam, bachkana bo'libdi, dedilami, demadilami ona? Ko'p aytadilar, ko'p narsalarimni onam internetga kirmaydilar, endi yoshlari ham. Odamlar ko'rsatib qo'ydi o'g'lingni. Pensionerlar, onam ishlaydilar ham, lekin ishxonadagilari, yosh qizlar, misistralar, endi yoshlar hammasi kiradi-ku, hammasi olib kelib, meni bolani ko'rdingizmi deb onamga maqtagan, yomonlaganlar ham bo'lganda, men onam o'g'illarimligini bilmasdan turib, o'shanga shu maqtaganlar, yomonlaganlarni kelib, babi gapiradilar menga. Birovlardan ko'radilar, keyin mana bunaqa ish qilmagin deb juda ko'p gapiradigan, tergaydigan va ozgina bir
nima dur sessalar, sen kimga berilyapsan, ko'chada birga yursang, ozgina sal boshqacha gapirsam, yo sen cho'ta anaq qolsan, kibrni yo'qotgin deb ko'pincha boshqarib turadigan inson onam bo'ladi. Kibrlanma, o'zingdan ketyapsan, sen meni sevmaysan. Qaysi odobsiz yoki omadsiz qilig'idan yoki prinsipdan voz kechding ona aytganlardan keyin? Odobsiz? Ona mashi bo'lmaydi, bachkana yoki odobsiz bu noto'g'ri ishing deganlarda o'sha o'shandan voz kechding bu yo'g'iga. Dalish. Qizlar bilan ozgina ochiqroq pushli deyiladi. Behayo. Behayoroq narsa ola olganman boshida birinchi vayn, unda vaynerlar ham bloggerlar ham hali ijod qilmayotgandi, shu 2017 mi ozgina, men bir narsa hozir aytib beraman sizga. Doktorga kiradi qiz, keyin doktor kirgandan keyin doktor aytadi, tabriklayman, men homiladorsiz deydi. Homiladorsiz degandan keyin ani qiz ko'radi, men qanaqa qilib tug'aman deydi. Jinnimisiz, qanaqa homilador bo'lgan bo'lsa shunaqa qilib tug'asiz, men endi bir kam botanikada daraxt ushlab tug'ishim qoluvdi deydi. Ani qiz endi bu qizdan ham o'zi rozi bo'lib chiqqan. Keling, mana shu mashinadan voz kechganman, mana shunaqa narsalar. Tushundim men seni. Aynan o'sha videoni olish uchun yaxshilik maqsad qildi. Qaysi biri yaxshilik ishladi buni? Yo'q, u paytda maqsad yaxshilik emas, prost prikol tanilish uchun bo'lgan. Ha, endi 3-4 yil oldim. Buni oqila olmaysan bu videoni. 3-4 yil oldim, yoki boshqacha fikrlik. Bu xato edi. Xato edi. Endi qarang, mana bunaqa bitta joyda doktorlar sahna ko'rinishini olganmiz. 3-4 ta narsalar olinganda orada o'sha g'oya kelgan, promotor uchun bo'lgan. Chunki pushli narsa yaxshi internetda yeydi, o'zingiz ham bilasiz. Anu qizam keyin ko'chaga chiqa olmay qolgan, vabshe bang'illab ketgan, hamma tanibdi degan, lekin xursand bo'lgan u qiz, chunki o'zi sal shunaqaroq qiz edi. Xo'p, Umid bugun seni bugun Umid mana seni bugun ko'radi, undan oldin ko'rganlar, bugun qo'liga kompyuter olib yoki telefonni olib, mana blogerlik qilib Umid uz bo'laman deydiganlarga qaysidir ma'noda blogerlar darajasida maslahat berishga haqqim bor, anchadan beshlayotganligi uchun. Bugun ularga bu porno, bu behayo narsalarni olib prosmotr ko'paytirish uchun ishlashlariga nima deysan? Qilasizmi shuni? Yo, boshqa narsadan ham qilish mumkin, o'shalarga nima deysan hozir? Sani ko'rib o'rning olib qilish mumkin-da, ertaga eng qizig'i faqat o'g'ling, faqat eng qizig'i o'g'ling davomiza qizing ham bo'lishi mumkin sani. I qizingi o'sha boladan sovchi kelib qolishi ham mumkin. Bu taqdir, falak gardishlari. O'shaning uchun hozir endi boshlayapti-da, u bola hali sani qizing tug'ilmagan, yo'q, farzandi. Endi boshlayotgan bolalarga shunaqa porno narsalar olib prosmotr ko'paytirishlariga fikring. Shuna qilasizmi, qilishmasizmi, yo nima taklif berasiz? Yo'q, men o'sha Telegramda bir so'k qarasam, yevotdi, so'kib ham chiqargan zapslarim bo'lganda, kimdir taku chiroyli qilib so'ksam, vo tarqab ketgan, zo'r tarqagan, kelgan o'ylashni boshlagan, chunki meni 9 ta jiyanim bor, yaqinda 10 ta bo'ladi, xudo xolisi 3 ta opam bordi. Hammaligi uje o'zligi joyligini topib, yerga tiyib, baxtli yashayapti. Jiyanlarim katta bo'ldi. Farzand kecha bormaydi. Jiyanlarim uje eng katta jiyanim uje 18 yoshda. Hammasida internet bor, hammasida sharoit bor, hammasi qo'lda telefon bor, gadjetlari bor, noutbuklari bor. Ular uje meni ko'rib, menga baho, "Toqa, siz mana buningizni ko'rdik. Mana bunaqasini ko'rdik" deb uje gapirishi, o'g'il qiz aralash. O'shalardan ertaga men ularga qatta dur, "Men ish qilmayman, men yomon" deishga haqqim bor, men to'g'risiman. Shunaqa deganimda menga yuzimga siz o'zingiz mana bunaqa qilyapsiz-ku desa, yoki ichida o'ylasa ham, uje men uyalib qolishimni sezdim-da, shuning uchun shu bir o'sha vaqtlar, bir 2-3 yil oldin qilganman shu shunaqa pushli narsalarni, hozir to'xtatdim. Men aytmoqchiman, yo unaqa narsa qilish kerak emas. U haqiqatda jamiyatda bizar ekan-da. O'shaning uchun men hozir iloji bor, umuman so'kmayman roliklarimda. Ip pushli narsadan iloji boricha uzoqlashaman. Endi men qilmaganim bilan, misol, hozir ko'rsangiz million dizayn jamoalari, bravo, hammasi okalarim, og'aynlarim, ukalarim bor. Hurmat qilaman juda ham ularni, lekin ularda ham shu pushli narsa baribir bor. Men qilmaganim bilan baribir boshqasi qiladi. Tushundim. O'rtalar bu pushli narsa qilgan, jamiyatga zarar yetkazib ulgurgan, bugungi kunda ularni noto'g'riligini bilayotgan Umid uz hamkorimiz Lapiola cho'tki tv kanali yakka-yakka loyihasi davom ettiriladi. Amur Temurni otini ustida minib turgan holatda qilgan ishinglardan uyaldinglar, saboq chiqardinglar. Bu savollarni juda ko'p blogerlar, televideniyechilar ham berdi. Bular bermagan bitta savol bermoqchiman. Ayni o'sha qilgan xatoingiz uchun olgan jazoingiz kammi, ko'pmi? Ko'p. Ko'pmi 15 sutka? Ko'p. Biz unga loyiq emas. Amur Temur loyiqmidi? Amur Temur loyiq emas, bizdan battar ishlar qilib tashlaganlarchi. Amur Temurni oldi televideniyega yoki videoga olib turib shunaqa chiqargan odam kim bor yana? Yo, Amur Temur demay qarang. Xo'p, mana shu jazoni Umid o'zini nazlida nimaga almashtirsa bo'lardi? Bu jazonimi? Men jarima bo'lganda biz to'layirdik. Biz buni kutmagandik. Endi qarang, xo'p, bizga to'g'ri jazo deyapsiz, lekin qonun hammaga birdek ishlash kerak-da.
Va xolanki Amir Temurni mana shu bizani telekanallarda olib chiqishdi-da, aynan shu telekanaldagi suxandonning gapiga e'tibor beryapman. Amir Temur bu bizani himoyachimiz bo'lganlar. Men keyin kitob o'z oldin ham o'qiganman, undan keyin yana o'qidim. Insonga nisbatan hurmatimiz cheksiz. Bu lekin o'sha hurmatsizlik bo'lganmi yo'q? Bo'lgan, bo'lgan. Mana qarang, endi o'tdi hozir ayb mamunda bo'lgan, mamunda menga gapirmaganman desam g'alati, misol uchalamizda bo'lgan. Qaysimizda ko'proq bo'lgan, qaysimizda kamroq bo'lgan. Hammani o'ziga yarasha aybi bo'lgan, gap so'z yo'q. Men prosta aytmoqchimanki, qarang, bizani himoyachimiz bo'lganlar. Bugungi kunga o'girsak, bizani himoyachimiz bu ichki ishlar xodimlari. To'g'rimi? Ichki ishlar xodimlari aynan shu. Vaholanki ichki ishlar xodimlarini tirik bugungi bizani asrimizda yashayotgan insonlarni haqoratlab tashlagan odamlar ham hech qanaqa jazo olgani yo'q. Hech qanaqa najari. O'zbekistonning ichida turibmi? Yo'q, hayot chetida turibmi? O'zbekistonning ichida turib, o'zingiz ham bilasiz kim haqida aytayotganimiz. Mashhur bir xalqqa e'tirof etadigan bo'lgan san'atkorlarimiz kerak bo'lsa haqoratlab tashlaydi. Bilmas ekanman. Yulduz Usmonovani bilmaysizmi? Yo'q. Ko'rmadingizmi ichki ishlar xodimlari haqorat tashlagan? Yo'q, Ma'mur Temur haqorat qildimi deb o'yladim. Yo'q, qarang. Bugungi kunda ichki ishlar xodimlari Amir Temurni qaysi turmanida izdoshlari-da. Men misol uchun yordam berishadi insonlarga. Ularni ham haqoratlagan odamlar hech qanaqa jazo olmadi. O'shandan keyin bizga bo'lgan narsa odamlarning anaqasida sal so'ndi. Bizani ko'rib, zo'r qonuniy chora ko'rdi deyshtdi. Lekin bu narsadan keyin hamma unaqa emas ekan-u, nimaga bularga berildi? Xo'p, Umid, men bitta narsa aytaman. Yulduz Usmonov men qarindoshim emas, tanishim emas. Men bilaman, hamma qatori men ham muxlisman, men ham tinglovchiman. Voyolar, xonandamiz O'zbekiston xonandasi. Lekin Umid, bugun siz Yulduz Usmonov bilan bitta uyda yashamaysiz-ku, bilmaysiz-ku, men ham bilmayman de. Qanaqadir jazo bo'lgandir, ya'ni ko'rsatilmadi ommaga-da shunday ham. Odamlar ko'rganiga ishonadigan bo'lib qolganda. To'lagandir balkim jarima. Gapirgan gap uchun. Okay, men o'zingizni. Xo'p, men qarayman, siz 15 sutka yotganingizni ko'rmadimmi? Televizorda ko'rsatdik-ku. 15 sutkada qamoqda o'tirganingizni ko'rdimmi panelida? Yo'q, uni ko'rmagandirsiz, lekin bizani. Ha, u siz ham ko'rmagandirsiz o'mashacha. Lekin ko'rsatdik-ku ommaga, xalqqa. Sizga ko'rsatdik bo'lingan narsani. Yo, Yulduz Usmonovani Emilisalar ushlab turgani bir narsa qilgan rasmda chiqib ketdi. Ko'rdik, lekin bevosita ko'rmadik-ku. Umid. Ya, endi qara. Men Yulduz yonni, yo'q, nimaga? Men aytaman, oldinda aytib o'tdim. Yulduz Usmonov men qarindoshim emas. Yulduz Usmonov menga biron bir pul to'lab turmaydi. Men ham sizga o'xshagan. Siz qanaqa bilasiz Yulduz Usmonov? Men ham shunaqa bilaman, xonanda, xopiz, gap yo'q. Gap yo'q, bizadan reytinglari baland. To'xtab turing. Mamlakatga olaylik, xo'p, yonini olmaymiz. Qonun gadoyga ham ishlash kerak. Men juda katta odamga. Yarimi to'lamagan 100% deb bilasizmi? Ya, men bilmadim, lekin aytilmadi, chiqadiki. Prosta shu alamsizda stressda kallazgina bo'ldi. Sizda shu alam bor ekan. O'sha kuni siz Melisa olib borganda vaqtingiz bo'lmadimi so'rashga? Nima jazo berdinglar deb? Yo'q, endi u bizadan keyin bo'ldi. Men Xo'p, sizning fikringizcha jazo olmadi Yulduz Usmonova? Yo'q. Ko'rmaganingiz shu aytyapsiz. Hech kim ko'rmadi uni. Bitta men emas, bu xalq. Biron bir rasmingiz bormi? O'sha yerda tushgan rasmingiz, qamoqqa kirganingiz 15 sutka isbotlaringiz. Okey, televizorda ko'rdim. Hozir men sizga savol berayotgan tomoshabin savolni beryapman. Siz idorasigacha olib borganingiz ko'rsatdi, ularni Yulduz Usmonovning oldiga Melisa kelmadimi? Yo'q. Okay. Balkim, men hech kim yonini olmayman. Men o'sha boshida qonun qoidaga rioya qilaman, ish boshlagandan beri boshlovchi xolislik tarafdoriman. Men Yulduz Usmonova jarima to'lagan ham deyotganim yo'qman, jarima to'lamagan ham deyotganim yo'qman. Shu bilan birgalikda bu temani ko'targan sizni, men 15 sutka o'tirganingizni ko'zim bilan ko'rmaganman. Sizdan eshitdim, yozganlardan ko'rdim, sizni zapros qilayotganini ko'rdim. Ha? Lekin to'xtab turing. Bugun falonchi jazolandi desak, jarima qilindi desak, biz siz bilan ko'ramizmi o'sha bor jarima to'layotganini? Yo'q, xolis mard bo'lib bildiraylik. Gunohkor ham bo'lmaydi, to'g'rimi? Yo'q, endi qarang. Yo'q, yoki bizaga ham, yoki ularga ham, yoki boshqalarga ham berish kerak edi, yoki bizaga ham berish kerak emas, hech kimga berish kerak emas. Xullas, yo'q, hammaga bir xil ishlash kerak, yoki hech kimga ishlash kerak emas. Hozir Yulduz Usmonovga o'tib ketib qolding, men senga savolni boshqacha berdim. Senga berilgan jazoni nimaga almashtira olasan? Sani fikringni. O'sha payt jarimaga yoki boshqa biron bir ishga almashtirgan bo'lardi. Nech pul jarima to'lash to'g'ri deb bilarding shu ish uchun? Niqobsiz yurganimiz uchun qancha bo'lsa shuncha. Biz o'tdi, birinchi narsa karantin qoidasini buzganimiz, biz niqobsiz yurganmiz. Ikkinchi narsa guruhiy bo'lgansizlar. Ha, ko'pchilik bo'lganmiz, lekin yonimizda hech kim bo'lmagan. Jamoat joyida bo'lganmiz, lekin jamoat bo'lmagan o'tdi. Hech kim bo'lmagan. Endi jamoatni ko'rmagani qolmadi-ku. Yo'q, ko'rdim. To'g'rimi? Yo, atrofimizda demoqchiman. Ha, o'sha paytda bo'lishi mumkin. Endi noto'g'ri qilib qo'ydik. Men o'zim zo'r ish qildim demoqchiman. Yoki biz xohlamaganmiz. Nechta odam ko'chada seni ko'rib so'kdi shundan keyin? Hech kim so'kmadi. Bu adizga qila olmagan nimalardan afsuslanasiz? Endi o'sha paytda ozgina bir konfliktga borib qo'ygan paytlarim bo'lgan, endi ozgina adiz bilan. Ozgina endi yoshli, 18-20 yoshli bir odamda bo'ladi bunaqa narsa.
azgina bir sıkışmovchilikli oilaviy bo'lgan. Bunaqa adam endi xarakterlari meniki nisbatan juda boshqa. Adam jiddiy odam bo'lganda juda ham jiddiy bo'lgan xarakterlari. Jiddiy inson bo'lganda o'shanga yoqtirmasdilar. San'atni, umuman san'atkorlarni. Esimda bor, o'sha mazalari bo'lmagan paytda aytganlar o'pib qo'ygan yuzimdan deganlar. Endi u payt o'sha sog'liqlari ham yomonlashgan i anaqalari ham o'sha xotiralar esdan chiqib bir tanim bir tanim yo'qotgan paytlari bo'lganda yaqin bo'lgan xullas. Qatki durib ketayotgan bo'lganman, o'shanda shoshilayotgan bo'lganman, men shu o'pa olmaganman-da. Yuzlaridan shu o'pib qo'ygan bolam deb aytganlarida men endi ya'ni anaqa savollar tufayli shunaqa gapirayotdilar, kelganimda gaplashaman deganman, vaholanki men shu ketib ishimni bitirgunimcha ertasi kuni panisiyaga ketganlar. Panisiyaga endi kirgizishmagan, gaplasha olmaganmiz, keyin kechasi joylar uzilgan. Siz shu kuni ketayotgan kuningiz adres bitta o'pib qo'ygan deganlarida ketayotgan ish bitta o'pib qo'yishdan qiymatliroq ishmidi? Yo'q. Shu narsaga afsusdim. Xo'p, haligacha men balki endi men bilmaganman, ular balki bilgandirlar bu narsani. Endi odam o'zi umri bir poyoniga yetayotganda o'zi sezadi deyishadi, lekin men bilmaganman, sezmaganman shu narsa. Bolam dorimni ber, bolam ana ishimni qilib ber deyotgan ota-onalarga bugun farzandli hali kelgandan keyin qilib beraman deyapti. O'sha farzandlarga nima deysiz bugun? Men aytaman, borida qadrlaylar deyman-da. U keyin vaqt qaytmaydi orqaga. Men keyin o'pib qo'yganman odam yuzlaridan, lekin unda tri bo'lmaganlar. Tushundim. O'shaning uchun men vaqtida qilinglar deb aytaman. Borligida men ota-onadan boshqa hech kim do'st bo'lmaydi, hech kim achinmaydi. O'ga boshingizga nima tushganda, eng siz uchun kerakli, siz uchun qayg'uradigan inson bu ota-ona hisoblanadi. Tushundim. Men shuni tushunib yetgan inson sifatida, butun bir odamlarni ma'lumotga qolib ketgan inson sifatida o'sha paytda aytyapman. Onangdan boshqa hech kim achinmaydi. Tushunarli. Bu Chutki TV kanali Yakimaka loyihasi edi. Biz va'da berganimizdek bu kanalni buni rasmini qo'yganimizda, Umidjon rasmini qo'yganimizda savollar yo'llangan. Ana shu savollarni beraman deb va'da qilganman Umidjon. Men beraman. Ferginens Shokboz Urunbayev savol beradilar. Qachongacha qachon katta bo'ladi? Bachkanachilikni to'xtatadilar. Seriyozroq boshqa joyda ham ish bormikan? Javob berib ketaverasiz yoqa. Xo'p, men bachkanalikda emas, men Jahongir Fozilxon necha yoshli? Kruchka to'ldiradi. Hali ham yaxshi ko'radiganlar bor, hurmat qiladiganlar bor. Men shu insonni ustoz deb bilganman. Menga ko'p foydalar, maslahatlari tegan. Qaysidir ma'noda o'sha insondek bo'lib yurish nasib qilsin bizaga. Xo'p. Hamdonjon Zoyi Ziyoddinov savol beradi. Assalomu alaykum Abdulosta aka. Charchamanglar, Chotki TV'ga gap bo'lishi mumkin emas. Savolim shundan iboratki, 15 sutkada haqiqatan o'tirib chiqdilarmi? Shu gap rostmi? Jarima ham to'lashdimi? deb savol beradi. Ha, rost. Hali ham umri bor. Vaqti bor. Eting, yengillik qizlar bilan chiqmasin, namoz o'qisin, istig'for aytsin. Buxorodan salom vosta ketdi. Xo'p bo'ladi. Endi biron bir inson misolchi gunoh yoki nimadir yomon tarafini ko'ryapmizmi? Uni tavbasidan xabarimiz bo'lmaydi-yu, misol uchun bilmaydi, nima qilyapman, bitta o'zim qolganimda qanaqa ish qilyapman yoki har doim men bilan yurmaydi. Biz misol uchun kayfiyatli yoki quvno yoki nimadir pozitiv tarafimizni ko'rishadi, balki boshqa taraflarimiz ham bordi. Uni endi etib misol uchun riyoga kirib qolsa kerak deb o'ylayman. Mubin Ergashev savol beradilar. Assalomu alaykum Chotki TV ijodkorlari, hammalarga ishlarga rivoj, omad tilaymiz. Savolim shundan iboratki, Komosh bilan juda ko'p birga yuradilar. Turmush o'rtog'i rashq qilmaydimi dedilar. Turmush o'rtog'ingiz yo'lgini bilmaydi, yaxshi ko'rgan qizimi. Rashq qiladigan darajada o'rtog'ingiz nimadir bormi yo'qmi? Yo'q, Komosh bilan hech qanaqa rashq qiladigan ish qilmayapman. Hech kim rashq qilishga meni hozircha haqqi yo'q. Sevgan qizim ham yo'q, xotinim ham yo'q. Intrigant us savol beryaptilar. 5-6 yil oldin Toshkentliklar bilan viloyatlar haqida Telegramda tarqagan zapisizlikmi? Yo, bilmayman, u qaysi zapis o'ki, meniki ham meniki emas ham deya olmayman. Sanakul, men savol beraman deganman. Sanakul P
Pinchenko savol beradilar. Ana shu sheriklari qiz bor-ku, deyapti. O'sha qiz nazar tutdi. Akasi, ukasi bormi hayotda? Birinchi savollar, ikkinchisi umid buncha yoqimsan debdilar. Men yoqimsan. Men sizga yoqimsiz bo'lsa, kimgadir yoqimli. Nimaga negativ faqat ushiydi? Birinchi savol bor-ku. O kız akası ukası bağımlı demeydi mi demek ki? Ya, sakin yaparım. O kız sizge kese, kamalıge kese, akası bağır, akası yakşı adam. Salam aleykümüz. Bağır akası bana, adası ayısıyam bağır, ailesiyam bağır. Şu normalde o naka, sile kanak oyla olsa bilmiyemem, leken ailesi bağır kuldas. Fantaziya diyen, fantaziya uz diyen adam sual veratılır. Saval. Cehennem ve cennet bağır mı? Cehennem mi, kendi cennet mi, kendi tasavvur kıladı? Ha, ularga tushish uchun nima amallar qilish kerak deb savol beribdilar. Ha, ikkalasi ham borligiga iymon keltiramiz va musulmonmiz. Bu narsaga yaxshi ishlar qilish kerak jannatiy bo'lish uchun, shu dozaxiy bo'lish uchun yomon ishlar qilinsa shunaqa bo'ladi. Xullas, qisqa qilib aytganda, u narsa to'g'risida o'zimiz fikrlashimiz, o'ylashimiz, tushunchamiz, Xudoga shukr bor. Elyor bozori so'rib yotdi. Assalomu alaykum, chotka TV'ga omad. Savolim shuki, Umid aka ham Shuhrat Musayevga o'xshab, katta-katta muammolarni olib chiqmaydilar. Faqat kichik-kichik vaylan qilib yuradilar. Ular ham blogerlar-ku. Endi qarang, hozir hammanichi fikri mana qilib qo'ygan. Bloger bo'lsa, bu xalqi muammosini olib chiqish kerak. Qatdan chiqqan gap bu. Blogerni o'zining turlari bor. Intervyuchi bloger bor. Nimadir tushuntiradigan mana bu avtokar bloger bor. Mashina to'g'risida, telefon to'g'risida ma'lumot beradigan bloger bor. Hammasi kulga yumoristik, ko'ngil ochar bloger bor, xalq siyosiy bloger bor, har xil bloger bor. Umid muammolarni ko'tarib chiqish niyati yo'q xullas. Yo, kelajakda bo'lishi mumkin, hozircha yo'q. Men yo'nalishimga bu narsa to'g'ri kelmaydi. Men jamiyatdagi muammolarni, oriqli nuqtalarni kulgili tomonlama ko'rsatib berishim mumkin. Abduvohob Qurbonaliyev savol beradilar. Nega gohida bachkani bo'lib ketishadi. 10 ta chiqarishmasin, 2 ta, 3 ta chiqarishsin, yorvorsin, yetkizib qo'ying, iltimos aka, sog' bo'linglar dedilar. Xo'p, hozirgi kunda shuni harakatidamiz. Men o'zi juda ko'p boshqalarga o'xshab bunaqa narsa chiqarmayman, bitta chiqaraman, yaxshiroq bo'lishiga harakat qilaman. Xo'p. Endi muxlisdan keyin savollarni ko'pchiligi takrorli bo'lganligi uchun hammasini o'qib o'tirmadim, Umid. Keyingi Umid, keyingi etapga o'tishdan oldin, ya'ni bugungi intervyudagi oxirgi etap, tezkor savollarga o'tishdan oldin, bugun oxirgi paytda aynan Kamola bilan Almaz bilan ko'rinmay qoldiring internetda. Hali ham birga ishlayapsizlarmi yo'qmi? Shuni ham o'zim uchun qiziq so'rab qo'yaman. Javob berib tursiz, men taylab turaman. Oldinga qaragandida. Nisbatan. Oldin ko'p birga yurib, birga anaqa qilardik. O'sha bo'lgan voqeadan keyin ham juda ko'p ko'rishib, qanaqadir g'oyalar to'g'risida maslahatlashdik. Endi bugun hayot shunaqa bo'lib qoldi. Almaz serial olyapti bugungi kunda. Endi o'zbek serialiga qo'l urgan, omadini bersin. Shu serial bo'yicha u yuribdi. Kamolani o'zini shaxsiy bizneslari bor, o'zini ishlaydigan ishxonasi, firmasi bor. U o'zini ishlari bilan yuribdi. Men bo'lsa shu aytganimdek fast food, mana shu o'zimni mana ham yo'nalishim bo'yicha yuribman. Unaqa ko'rishishga, ular bilan birga yurishga to'g'risi vaqt bo'lmayapti. Lekin kelasini ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Hayot shunaqa ekan. O'sha payt birga yurma, ular bilan umuman deb hamma gapirdi-da. Endi hozir ancha ular bilan uzoqlashsa, hozir nima birga yurmayapsizlar deyapti odamlar. Qiziq. Xo'p. Bu chotki TV kanali akam-akalar suhbatdoshimiz Umid Uz biz tezkor savollarga o'tamiz. Bugun shunday imkoniyat berilsa, faqat qisqa va lunda javob berish kerak bo'ladi. Shunday imkoniyat berilsa, sharoitga tushirilsa, xuddi Umidga o'xshagan plastik operatsiya qilinib, bitta odam keldi, bugun hamma faoliyatini unga topshirish kerak. Nech pul evaziga topshiriladi? Hamma reyting, peting, men bu hamma qilingan rolik unga o'tib ketadi. Xuddi o'xshaydi ko'rinish. Yo'q, men topshirmasdim. Sotdingsan? Yo'q, sotmayman. Narxni olasan, bugun qilgan ishing shu paytgacha qilgan ishing. Yo'q. Men uchun bu narsalar bebaho, qachondir men orzu qilganman chunki. Xo'p, keyingi savol. Tanlash imkoniyati berilsa va chegara qo'yilsa, obligatsiyalar mana shu ikkitasidan birini tanlashing shart deyilsa. Moqish yoki almas. Ha, komosh yoki almas. Moqishdi, yana yorvorib sotiladi. Moqishmidi? Komosh yoki almas. Xo'p, komosh yoki almas. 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 Bugun kunda tushingizda kimni ko'rish xolis degan savol bitta odam menga internetdan berganda, mana shu savolni senga beraman. Kimni ko'rishni sog'inib yashaysan tushingda? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Bugungi kunda umid erishgan narsalarga qaysi biri bo'lmasa ham erishsa bo'lardi. Pul, mehnat, aql, chiroy. Qaysi biri bo'lmasa? Pul. Pul bo'lmasa erisha olmaydi. Chunki shunday ham pulsiz erishganmi? Bugungi kunda imkoniyat berilsa, internetda darsh faoliyat davom ettirish chek-chegarasi yo'q, hech qanaqa. Bemalol VIP.
yoki televideniye sohası. U ham chegarasiz. Tanlash imkoniyati biz qaysi birini tanlaysan? Ikkalasida ham VIP hamma narsa imkoniyat. Endi u orzu-ku endi bitan. Endi men internet orqali tanilib, keyin televideniyega chiqqanman, shuning uchun men internet tanlardim. Baribir-a. Men shuni men aniq bilaman, sizning kanalingiz orqali aytaman, kelajakda internet televideniyadan o'tib ketadi. Xo'p. Bugungi kunda vayinchi, bloger, internetchi, aktyor, xonanda degan ta'riflarni ko'rib chiqdim. Ikki qaysi biri bittasi tanlash imkoniyat bersa, xonandalikmi, aktyorlikmi yoki internet tanlagan bo'lamiz? Kim yaqinroq bu ta'riflarda? Blogger. Shu aynan shu blogger deb o'zimni hozirgi kunda tanishtirishni boshlaganman. Endi prosta shu mashhur bo'lish bo'lgani maqsadim. Shuncha hamma narsada o'zimni sinab ko'rganman-da. I menimcha hammasini o'ziga yarasha muxlisi bor. Kimdir ashulalarimni eshitadiganlar bor. Kammi ko'pmi? Kimdir serial kinolarda ko'rib yoqqanlar bor. Kimningdir vayli yoqadi. Mercedes Benz yoki BMW? Mercedes. Yoqtirgan. Mercedes. Bugungi kunda umidni yashash tarzida juda katta rol o'ynaydigan narsa turi. So'm yoki dollar? Dollar. Demak, daromad asosiz dollardan-da? Shunaqa ko'p dollar bilan ishlashga to'g'ri keladi. Men tezkor savollarim beradigan savollarim yakuniga yetdi. Men bu yakunda bir narsa so'ramoqchiman. Odam dunyodan o'tgandan keyin ruhi osmonga ko'tariladi. Demak, bugungi kunda hozir otani ruhi bo'lishi mumkin bo'tdi hozir eslab o'tganimiz uchun. Keyin bu internetni haligiz aytgandek ministralar, yosh qizlar olib kirib onaga ko'rsatish ham mumkin. Mana o'tingiz bilan onangiz tasavvur qiling turibdilar. Nima gapingiz bor yuragingizdagi? Ularga birinchi navbatda rahmat derdim, chunki ular bo'lmasa men ham bo'lmasdim. Va nimaga erishayotgan bo'lsam, faqat shu otammi yoki onammi duolari bilan deb o'ylayman. Men faqat qayta-qayta shu narsani aytaman, o'zimni bir azgina mehnatim bo'lishi mumkin. Azgina harakat qilgan qobiliyatim, sar kichkina bo'lsa ham talantim bo'lishi mumkin, lekin 99% shu onamning duolari, chunki bu narsaga juda qattiq islomda ham hamma yerda e'tibor berilgan. Ona duo qilsa, ona rozi bo'lsa, u farzand eng katta natijalarga ham erishadi deyilgan joyi bor. Bugungi kunda shu endi qiyinchilikda o'sganlar, masalan, shu onam ham shuncha farzandlarni katta qilganlar, uyli joyli qilganlar. Shuning uchun men agar qanaqadir orzularini endi ro'yobga chiqarmasam kim qiladi misol men qilishim kerak. Shuning uchun bo'lib o'tgan ishlar, xatolarim, kamchiliklarim uchun kechirim so'ragan bo'lardim. Umid любой qizga, любой temaga gap topera oladigan siz ham, men ham, meni ham onam, boshqalarning onasi ham ketqizadigan 1000 dollar pulga zor joyi yo'q-da. Hozir men senga shunaqa imkoniyat berdim, ukam yoshligingga bordim baribir. Bugun o'sha chiroyli qizga gapirgan gaplaringda gap topa olgansan, uning uchun onangni ko'ngli xotirjamligi uchun ularni yaxshi ko'rishini ayta olmaysanmi, yaxshi ko'rishingni? Onangga ayta olmaysanmi? Ayt shuni onaga. Bu imkoniyat hali bitta o'pishda yo'q qolishi mumkin ertaga. Bu hammamiz boshimizda bor-da. Sani 1000 dollaring bir tin, xafa bo'lma ukam. Onangga kerak emas super. Sani mana shu yaxshi ko'raman deb, mana shu bugun mana shu kamerani onangni, onangga shuni ayta olganingman, uni yuragiga yetkaza olganing milliard dollardan qimmat ukam. Xolisa chiroyli gaplayapti, aqlli gapiryapti, bo'ylasin tomosha qiling. Mani naturam shunaqa. Hamma ona bir xil. Ona tekin ishlaydigan odam. Onani mehnatini hech qaysi eng cho'tki qizam qila olmaydi, bilib qo'ying. Shuning uchun et onangga, uning qarab turibdilar onangga. Men yaxshi ko'raman onamni, juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Men uchun butun dunyo hisoblanadi. Onam juda ham qattiq shu yaxshi ko'raman. O'zlariga ham aytganman va kechirim so'rayman, nimadir noto'g'ri. Men farzandmiz, qilamiz hammada bo'lgan. Qilgan yomon ishlaring uchun uzr. Qilgan yomon ishlarimiz uchun shu ozgina anaqa savollariga yo asablariga ta'sir bo'lgan bo'lsa, men kechirim so'rayman. Endi onalarimiz shunaqa buyuk zotki, to'g'ri, ba'zi bir payt gapira olmay qolamiz. Qanchalik gapga usta bo'lsa, menda shunaqa, ozgina o'zlarining oldida ham gapira olmay qolaman, yaxshi ko'rishimni yoki nimadir xato qilib qo'ysak, kechirim so'rasam g'alati o'tadi, bilmayman nimaga. Bitta menda emas. Umid ko'rsatuvimiz yakunida masanga bitta narsani tilak tilayman. Ko'p pul topgin, puling ko'p bo'lsin, hech narsaga ishlata olmang, iloyim. Boyga yetgan niyatingga faqat sarflashga imkon qolsin.
onayni hajga olib borishlik imkonini xudo bersin. Boshqa hech narsaga ishlatolmay topgan pulni faqat o'shanga nasib qilsin. Bu Chotki TV kanali yakka-yakka ko'rsatuvi, suhbatdoshimiz Umid Uz. Umid Chotki TV'ni yakka-yakka loyihamizning muxlislariga va o'zingizning muxlislaringizga eng zo'r-zo'r tilaklaring, niyatlaring. Har doim sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin, hamisha hamma vaqt bo'lishsin, to'lishsin, to'kilishmasin, nima deymiz? Chotki TV'ga ham podpiskalar ko'payib ketsa, sizlarni ham ijodingizga hurmat qilib, shunaqa to'kin dasturxonga chaqirganingiz uchun rahmat. Kelajakda bundan ham katta-katta joylarda, katta yutuqlarda yaxshi insonlar bilan ko'rishish nasib qilsin. Hammalarga rahmat, hammalarni yaxshi ko'ramiz. Toki bittagina kuzatuvchi yoki muxlis bitta dona qolguncha ham biz ijodimizni davom ettiramiz. Bundan buyon faqat yaxshi narsalar qilishga, bizani yaxshi tomonlama ko'rishlikka qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Hammalarni yaxshi ko'ramiz. Azizlar, bugungi bo'lgan suhbat sinovida yana bir chiroyli suhbat qilishga umid bog'laymiz va kichkina sirni ochamiz. Chotki TV kanali yaqinda yangi loyiha qiladi. Mana shu inson unda ishtirokchi bo'ladi. Shuning uchun sinov oldik. Xayr, sobiringlar, keyingi safar assalomu alaykum deb yor yuz bilan ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Bormi? Voy. Xafa qilmadimmi? Yo'q, yo'q, yaxshi. Rahmat kelganing uchun, sog' bo'ling. Qarang, qatlari dur kesiladimi o'zi? Hiç sıkıntı kesilmedi mi? Yani yemeği koyan cevapları... Yemeği koyan cevapları var mı? Yok. Yok, yapma. Ya, pauzayla geçiladı. Pauza geçiladı. Burnumu kulak koyamazsam geçiladı. Evet, şu da ben... Soğal iki metreden beri var yani. Yok, inime dur. Kesadı, kesadı. Kelime cevap. Lekin cevapların kesilmedi.